Mening aziz farzandlarim va nabiralarim, siz millatning dardlariga darmon bo'lingiz. Alloh sizga madad berib, zafar yor bo'lsin. Adolat va ozodlikni muqaddas biling. Orangizga sira-sira tushmasin nifoq. Umr bo'yi hazar qiling munofiqlardan. Bolalarim, xoinlardan bo'ling ehtiyot. Inson zoti ko'p narsaga chidaydi, ammo gar adolat poymol bo'lsa, toqat qila olmas. Yo'ldoshingiz bo'lsin doim aqlu tajriba. Har kimlarning qutqusiga daf'atdan uchmang. Agar mening gaplarimga quloq tutsangiz, inshaalloh boshingizga g'am tushmagaydir. Jangu jadal orasida fursat topgan choq, bitik qildim qoidayu amallarimni. Umidvorman, kelajakda bu tuzuklarim asqotgaydir saltanatu avlodlarimga. Shunqorlarim, adolatni dastur tutungiz. Eng avvalo vatan ila millatni asrang. Oh, qaytadan tirnar yaramni. Tag'in eslatdi u mash'um qaramni. Faqat bir iltimos ko'rkam chamanda ochib yur g'unchalar yetganda hamda juvonmarg g'unchani ham esla yod et. Unutma doimo ruhimni shod et. Unutmayman seni tokim tirikman. Seni jon o'rnida saqlar tirikdan. Hamon qalbimga sen ilhom solursen, mening she'rim bilan mangu qolursen. Senga besh bebaho haykal qurur men. Gahi Layli, gahi shirin bo'lib sen, yashar sen doimo dostonlarimda, xazonsiz gul bo'lib bo'stonlarimda. Men ehsam g'am bilan yig'lab o'tar men. Sening ishqing bilan tanho o'tar men. Yana ko'z yoshim ko'nglimni buzma. Va yosh daryosida behuda suzma. O daryo xavflidir. G'arq aylagay bot. O'chirmas dil o'tin ko'z yoshi hayhot. Hayhot. Biror osuda dam yo'q. Ko'ngul yig'laydi-yu ko'zlardan nam yo'q. Essiz taqdir ekan qaydin bilibmiz. Azizim dunyoga bebaxt kelibmiz.
dedi. Kaydın sen ey Macnun-i Gümrah, dedi. Macnun vatandın kayda agah, dedi. Ne dur senge alamda peşe, dedi. İşk içire Macnunluk hemişe, dedi. Kay çoktun oldin işk aram mast, dedi. Ruh irma sirdi tenge payvast, dedi. Al gencu işkin koyun hani, dedi. Tuprakka birmem kimyani, dedi. İşk içre katlin hükümetküm, dedi. İşkide maksudum ye yetküm.